O'zbekistonlik migrantlarning Rossiyaga ketishi soddalashtiriladi. 24-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasining tegishli vazirliklari O'zbekistonlik mehnat muhojirlarining Rossiyaga jo'nab ketish tartibini soddalashtirish bo'yicha hujjatlar imzolagan. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xabar bergan. Ma'lum qilinishicha, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi va Rossiya Ichki ishlar vazirligi huzuridagi pasport viza xizmati hamda Moskva shahrining ko'p tarmoqli migratsiya markazi o'rtasida hamkorlik kelishuvlari imzolangan. Qayd etilishicha, hujjatlarni imzolashdan maqsad Rossiyada vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirmoqchi bo'lgan O'zbekiston fuqarolarining tashkiliy jo'nab ketish tartibini soddalashtirishdir. Agentlik xabariga ko'ra, ushbu hamkorlik migratsiya jarayonlari, shu jumladan migratsiya markazlari ofislari ochilishini jadallashtirish imkonini beradi. Natijada O'zbekiston fuqarolarining Rossiyada mehnat faoliyatini amalga oshirishga ruxsat olish uchun zarur bo'lgan hujjatlarni tayyorlashda vaqt va xarajatlar qisqaradi. Shuningdek, Rossiyaga jo'nab ketishdan oldin respublika hududida xizmatlarning bir qismidan foydalanish mumkin bo'ladi. Ma'lumot o'rnida ko'p tarmoqli migratsiya markazi Moskva va Rossiya bo'ylab mehnat faoliyatini amalga oshirishga ruxsat olish uchun kompleks xizmatlarni ko'rsatadigan vakolatli tashkilot hisoblanadi.
Avvalroq Rossiyada faoliyat yuritayotgan mehnat migrantlari patent olishda talab etiladigan bir qator tibbiy tahlillar bo'yicha ma'lumotnomani O'zbekistonda olishlari mumkinligi haqida xabar qilingan edi. Turkiya prezidenti Putinning Erdo'g'on dumini likillatmaydi degan gapiga javob qaytardi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on rossiyalik hamkasbi Vladimir Putinning maqtoviga munosabat bildirdi va Anqara bilan Moskva o'rtasidagi munosabatlarni baholadi. Avvalroq Putin Erdo'g'on bilan ba'zi masalalarda turli qarashlarga egaligini, ammo shunga qaramay Turkiya rahbari so'zida turishini, dumini likillatmasligini ta'kidlab o'tgan edi. Putinning bu gaplari o'ziga ham taalluqlidir. Men u bilan tanishganimdan beri uni shunday bilaman. U to'g'ri odam, so'zida turadi. Munosabatlarimizning rivojlanishi shuni ko'rsatadiki, amalda hech qaysi davlat bilan bunchalik mustahkam aloqalarga ega emasmiz. Bu juda kam uchraydigan holatdir. Umid qilamanki, munosabatlarimiz kelgusida ham davom etadi. Agar savdo balansimizga nazar solsangiz, o'z maqsadlarimiz sari qat'iy borayotganimizni ko'rasiz, degan Erdo'g'on jurnalistlarga. Prezident Shavkat Mirziyoyev o'z nutqida san'at, adabiyot, sport sohalarini rivojlantirish bo'yicha vazifalarga ham to'xtalib o'tdi. Kelgusi yil Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligini yuqori saviyada nishonlash zarurligi ta'kidlandi. Poytaxtimizda zamonaviy muhtasham kutubxona barpo etish taklifi bildirildi. 2025 yilda Toshkentda o'tadigan yoshlar o'rtasidagi Osiyo o'yinlariga tayyorgarlikni boshlashga ko'rsatma berildi. Prezidentimiz forumda yoshlar bilan ochiq muloqot qildi. Xorijda ishlayotganlarga pensiya qanday tayinlanishi ma'lum qilindi. Chet elda ishlayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari tomonidan pensiya jamg'armasiga yagona ijtimoiy to'lov to'lash, pensiyani hisoblash uchun ish staji va ish haqi miqdorini hisobga olish tartibi Vazirlar Mahkamasining 2016 yil 22 fevraldagi 46 son qarori bilan tasdiqlangan nizom bilan tartibga solinadi. Nizomga muvofiq chet elda ishlovchi shaxs boshqa davlatlarda ishlagan har bir oyi uchun pensiya jamg'armasiga yagona ijtimoiy to'lovni ixtiyoriy ravishda to'laydi. Chet elda bo'lish davri mehnat daftarchasidagi yozuvlar, pasportdagi O'zbekiston Respublikasi davlat chegarasini kesib o'tganligi to'g'risidagi yozuvlar hamda O'zbekiston Respublikasining diplomatik vakolatxonalarining shaxsni boshqa davlatda bo'lgan vaqti va konsullik hisobiga qo'yilganligi ma'lumoti ko'rsatilgan tegishli hujjatlar asosida tasdiqlanadi. Chet elda ishlovchi shaxs pensiya bilan ta'minlanish miqdoridan kelib chiqib, pensiya jamg'armasiga yagona ijtimoiy to'lov miqdorini mustaqil ravishda, biroq yiliga yagona ijtimoiy to'lov to'lash sanasida qonun hujjatlarida belgilangan pensiya hisoblashning bazaviy miqdorining 4.5 barobari miqdorida belgilashi mumkin. Chet elda ishlovchi shaxs tomonidan 1 yil uchun to'lanadigan ijtimoiy to'lovning eng kam miqdori 2020 yil 1 dekabr holatiga 1,181,115 so'mni tashkil etadi. Yagona ijtimoiy to'lov to'lash quyidagi tartibda amalga oshirilishi mumkin. Har oyda yoki har chorakda. Bir yo'la O'zbekiston Respublikasiga kelgan kunidan boshlab 3 yil mobaynida. Yagona ijtimoiy to'lov naqd pulsiz hisob-kitob bo'yicha to'langan taqdirda to'lov hujjatida ko'rsatilgan sana yagona ijtimoiy to'lov to'langan kun hisoblanadi. To'lov hujjatida familiyasi, ismi, otasining ismi, stir va to'lov amalga oshirilayotgan davr albatta ko'rsatilishi kerak. Agar to'lov hujjatida davr ko'rsatilmagan bo'lsa, to'lov u amalga oshirilayotgan oy uchun to'langan deb hisoblanadi. Milliy valyutadagi yagona ijtimoiy to'lov chet elda ishlovchi shaxs doimiy yashash joyi bo'yicha davlat soliq xizmati organlariga xizmat ko'rsatayotgan banklarda ochilgan pensiya jamg'armasining tegishli daromad tranzit hisob raqamlariga uning tomonidan mustaqil ravishda oila a'zolari yoki ishonchli vakil tomonidan to'lanadi. Yoshlarga xushxabar. 2021 yildan maxsus prezident granti joriy etiladi. 2021 yildan boshlab maktab o'quvchilari va oliy ta'lim o'quv yurtlari talabalari o'rtasida bo'lajak olim tanlovini tashkil qilish orqali yoshlarning eng yaxshi innovatsion hamda startap loyihalariga 50 milliard so'm mablag' yo'naltirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkentdagi yoshlar forumida aytib o'tdi. Bu ishlarimizni davom ettirgan holda kelgusi yilda 100 dan ziyod shahar va tumanlarimizda axborot texnologiyalarini chuqur o'rgatadigan zamonaviy o'quv markazlarini tashkil qilamiz. Yoshlarga xalqaro IT sertifikatlarini olish xarajatlarining 50%gacha bo'lgan qismi qoplab beriladi. Yaqin 2 yilda 1 million dasturchi loyihasi doirasida 300 ming nafar yosh kompyuter dasturlash asoslariga bepul o'qitiladi. O'rni kelganda sizlarga yana bir muhim yangilik aytib o'tmoqchiman. Keyingi yildan oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida eng yuqori ball to'plagan 200 nafar yosh uchun prezident granti joriy etiladi. Agar mavjud prezident stipendiyasi faqat bir o'quv yili uchun mo'ljallangan bo'lsa, ushbu grant mablag'lari 4 yil davomida to'lab boriladi, deydi prezident.
Shuningdek, kelgusi o'quv yilidan boshlab respublikamizdagi xorijiy oliy o'quv yurtlarining bakalavriat bosqich talabalari uchun ham prezident va davlat stipendiyalari joriy etiladi. Chunki bunday ta'lim maskanlarida o'qiyotgan yoshlar ham o'zimizning farzandlarimiz. Ular ertaga yurtimiz taraqqiyoti uchun xizmat qiladi. Shunday ekan, ularga g'amxo'rlik qilib, iste'dodini rag'batlantirsak, o'ylaymanki, adolatdan bo'ladi degan Shavkat Mirziyoyev.